Sizler bilen ben Samandar mı? Eğer eşitli bu sebebi sizler bilen çeyrek açıldı gözünge tap buradan yürüdüğe indi bombadan yürüdüğe hemen satı aldık koyamız bittiz küçetiramız ikinci uruvin geçe men bomba atadı bu tuşun kanda hareket kıladı unusunu yoktan bilmiyim akalı azı koramız oyunda küçetiramız bunu yam yani oklarını küçetirdim kıpır okuldan esiyle de buysun maçlar hamasını hoşka hareket kılamam ben hamasını açamam bunları hareketten kılma açamam anlı keyin ben bu hamas açıladı minigun hamasını bittesini yap kaldırmasını açamam o videonun kuru like basıyılar aktif nistiller yakşı like patpiske her doğum gidi koyuyorlar koyuşlu toxtamaylar like patpiskanı şunu sorab qolaman aslidan juda ham kuchli hozir komandam bitta bombachi bitta manman man ham miltiq ham bilan bor kelamiz kiramiz ketdi kitoblarimiz adina qo'shib qo'yib qo'ydim hozir qo'shib pasaytiraman salpa ana endi ketdi hammasi mana endi rostakamiga haqiqiy mana urush endi boshlanadi oldin просто o'yin qilib urushardik mana endi hammasini chochaman bitta birma tekis qo'rqganlar deb pulim hozir yo'q почти kambag'al bo'lib qoldim har tomonlama olmosdan ham u bundan ham hujum qilamiz miltiqchilarga yana bitta taktika aytdim sizlarga eng zo'r unaqa taktika hujum qilishdi har doim miltiq balobatlari borlarga yondan hujum qilmanglar o'ziga har doim tepadan hujum qilinglar to'g'ri kesinglar otib tashlaydi mana qo'lda nimasi yugurmaymizu bir xilda kelasizlar tushasizlar bo'ldi tamom u ham bu ham buzildi hammasi bombachi yaxshi foyda beryapti to'xtatadi ana uchirib yubordi hamma narsani judayam o'ynashim qanaqa yozib qoldiringlar promanmi nubmanmi o'zinglarni dagadkanglari o'zim uchun o'ynashim yaxshi man robotlarga qarshi urushalim oldindan aytaman faqat monaqalarga qarshi urushamanman robotlarga qarshi umuman urushaolmayman mana robotlar ana endi o'ldi robot oxirigacha voy o'lmagan ekan mana tepaga sakraymiz kelamiz tashlaymiz pak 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 vashe oldiga borish qo'ymayapti ketdik orqaga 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 tez jon beramiz qani ikkinchimiz chopsanchi tez tez ketdik tak tak hujum qilamiz shoshib tashlaymiz like podpiskani unutmanglar har bitta bunaqani tagida yozib qoldiringlar kommentariyani sizlarga bitta gap aytishni unutmang pamitikam lekin mana shu ko'rish istaydigan u bitta o'yinglarni aytsanglar olaman yo bo'lmasa videolar aytinglar shuni olaman ko'raman o'zimni fikrimni aytib qoldiraman videoga yozib qoldiringlar har bitta kommentariyaga layk bosib chiqaman o'zim ana hozir latta o'lib qaytib keladi mana ketdik hujumga qarshi mana atakalar bular hujumlarga qarshi atakalar o'rgatyapman eng zo'r taktika mana shu o'yinda sizlarga hech qachon qo'lda narsasi borlarga yon oldidan to'g'ridan kelmanglar agar o'ynaydigan bo'lsanglar o'ynaysizlarmi o'ynamaysizlarmi baribir shu taktikani foydali har doim hamma o'yinda foyda beradigan taktika bu ko'p o'ynagan o'yinlarimda foyda bergan hozir besh minut o'tgan nimani ozgina qoldi
Tepadan kep qoldi. Uzr tushunmay qoldim o'zim nima bo'lganini. Tepadan kelsa lekin yondan pastdan umuman uni farqi yo'q. Bab sizlarga tegadi. Aldab oldiga kelib olmasanglar agar, mana qaranglar, mana sakraymiz, mana kelib tepib tushirib yuboramiz hozir. Kim bu nimaligini bilsa yozib qoldirsang, agar oldindan bilgan bo'lsa, bu mana shunaqa otishmaganlarni, mana o'lmaganlarni ko'rasizmi? Bilib bo'ladi-da, otgandan keyin ustida. Bilmas bo'l. Sakraymiz. Va ana ulgurmadim mana sakrab chiqishga. Dagatkalar yozib qoldiringlar, hali ham gapim shuligicha qoladi. Nugmami, promami sizlarga qaysi biri bo'lsa yozib qoldiringlar. O'zim like chiqaman har bitta kommentariyani. Like, podpiska buni unutmanglar. Sizlar like ila podpiska ila meni menga ko'proq mana shu video olishga kuch beradigan narsa sizlar like podpiska ila bo'ladi. Unutmanglar like podpiska bosishni. Men telim aytgandim. Samirdan o'tib ketmoqchiman. Unda 18 da. Menda 13 da podpis chiqdim. Shundan o'tib ketishga faqat sizlar yordam bera olasiz. Like podpiskani unutmanglar. Va hozir mana shu o'yin hozir yutqizaman, mana yutqizmayman. Yo'q, mana shu o'yindan keyin kamera o'chiraman. Borib ishlarimni qivalib, keyin yoqishim mumkin, yana olaman video. Bu bilan bugungi tugamaydi, qo'rqmanglar. Ertaga 3ta mana shu o'yindan, agar ilojini qila olsam, keyin bitta o'yindan video tashiman. Like, podpiska bosib qo'yinglar, kommentariy yozinglar. Keling, mana hozir video mana shu notada tugatamizlar. Keyingi safargiga davomini ettiramiz. Hammaga xayr, like, podpiska bosishni unutmanglar, kommentariy yozinglar. Qaysi o'yin o'ynashimni yozinglar, keyin noob pro mam yozinglar, har bitta kommentariyni like qilib chiqaman.